o'zbekiston va tojikiston munosabatlarining yangi bosqichi keyingi paytda kechayotgan o'zgarishlar an'ana va qadriyatlari maqsadlari mushtarak xalqlarning ko'zlariga quvonch qalblariga ishonch bag'ishlamoqda bahorning fayzli kunlaridagi o'zaro bordi keldilar ham to'yu tantanalarga aylanib ketdi bekobodliklarning spitamen tumaniga tashrifi navbatdagi lavhamizga mavzu bo'ldi o'zbek xalqi hovli olma qo'shni ol degan naqlni ko'p ishlatadi tojik xalqida esa do'stmago hamsoyago ya'ni do'stema hamsoya de degan maqol bor mazmuni bir ma'noni anglatuvchi bu maqol xalqlarimizning azaliy turmush tarzi an'anayu qadriyatlari qadimdan chambarchas bog'langanidan dalolatdir bu yilgi navruz xalqlarimiz uchun majoziy ma'nosiga monand yangi kunni yangi davrni boshlab keldi bekobod shahridagi navruz saylida tojikistonning ispitamen tumani vakillari qo'shnichilik an'analariga muvofiq meho mehmonga kelib bekobodliklarning bayram shodanalarida qatnashgan bo'lsa bekobod shahri vakillari ham spetamen tumaniga borib qo'shni xalqining Navruz tantanalarida ishtirok etdime bekobodliklar spetamen tumanining Baxtat maydonidagi shuningdek farqanchi istirohat bog'idagi sayilda qatnashdi xuddi o'zimiznikidek urf va an'analarga guvoh bo'lishdi bir tomonda laparu yalalar yangrisa, yana bir tomonda sport bellashuvlari avjida milliy ko'rgazmalarni kuzatar ekansiz qadimdan bu ikki xalqning qadriyatlari ham birlashib ketganiga amin bo'lasiz ham tojiga, ham o'zbek chiroylik bayramni namoyishini tomosha qilishyapti birga bayramda o'tkazyapmiz barcha o'zbekistonlik do'stlarimizga navro'z muborak bo'lsin shundan so'ng ikki xalq vakillarining hamjihatlikdagi konsert dasturi namoyish etildi bekoboddan borgan san'atkorlar ham sahna ko'rinishlari kuy va qo'shiqlari bilan yig'ilganlarni xushnud etishdi